Moskvadagi Mosfilm ko'chasidan taniqli aktyor Yevgeniy Leonov bronza haykalini o'g'irlab ketgan o'zbek muhojirlari sudlandi. Nikulin tuman sudi mahkamasi Yetovlonni o'g'irlikda aybdor deb topdi. Keyingi 2,5 yilni jinoiy guruh a'zolari umumiy rejim koloniyasida o'tkazadi. Ты вор. Джентльмен удачи. Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика. 2015 yilning oktyabrida O'zbekistonlik mehnat muhojirlari Mosfilm kinostudiyasi yonidagi Yulduzlar alleyasidan Omad jentlmenlar filmi qahramoni Datsent haykalini gazel avtomashinasi yordamida ag'darib olib ketadi. Tergov davomida sudlangan yigitlar yaqinlari Datsent haykalini tiklashga 500 ming rubl yig'ib bergani ma'lum bo'ldi. Ayni paytda Yevgeniy Leonov obrazini qayta tiklash bo'yicha ishlar davom etmoqda. Bronza monumenti hozirda Zhukovskiy shaharchasida qayta quyilmoqda. Uning muallifi Yelena Chernyshova yaqin orada dotsentni deyarli o'zgarishlarsiz yana o'z joyiga qaytarishga va'da berdi. Ayni paytda 2016 yilning 8-may kuni Peterburgdagi Kutuzov haykalidan noma'lum kimsalar rus sarkardasi qilichini o'g'irlab ketgani ma'lum bo'ldi.